Fasadlari akrildanmikan? Ehe, trimosi ham bir ajoyib dizaynda qilingan. Xullas, bugungi modelimiz 70% mijozlarimizni uylariga qolipdek tushadigan model. Xullas, спальный si komplektatsiyasini ichida bo'ladi, ikkita tumbasi va ajoyib turdagi mana shunaqa pufigi sizlarga bonus sifatida beradi. Xullas, спальный sini razmeri uzunligi 220, eniga esa 70 va bonus sifatida sizlarga matrasning ichida постель i chiqadi va bahaybat shkafi esa eniga 240, balandligi esa 210 qilib ishlangan bo'ladi. Bu tomoni esa ayollar uchun alohida, bu tarafi esa erkaklar uchun alohida qilib ishlangan bo'ladi va o'rtada общий полка va mana shunaqangi maxsus seyflari ichida qilib qilingan bo'ladi. Xullas, narxlari bor yo'g'i 12 million 999 ming so'mga Toshkent, Toshkent viloyatiga olib borib o'rnatib berish ichida bo'ladi. Pastki raqamlarga aloqaga chiqib bemalol xarid qilishlar mumkin. Barchalarni Komfort Mebelda kutib qolamiz. 高人长大。